Minglab aholi kutgan vaqt yetib keldi. Nihoyat maktab o'quvchilarining uzoq 4,5 kilometrlik masofasi endi yo'q. Atiga 500 metr qadam bossalar bas. Bu haqida batafsil birozdan so'ng so'zlaymiz. Kechagi kunga nazar tashlasak. 2022 yilning oktyabr oyida dasturimizga kelgan murojaatga asoslanib, Yozyovon tumanidagi Toshqovuz mahalla fuqarolar yig'ini aholisining dardini tinglagandik. Unda aytilishicha, aholi markaz, maktabga, mahalla yig'iniga borish uchun 4,5 kilometr masofani bosib o'tganlar. Aniqrog'i, manzilni aylanib o'tganlar. Bunga sabab mana bu chuqurlik va soy. Aslida shuni ustida bitta ko'prik bo'lsa, 500 metr masofani bosib o'tamiz. Xolos deganda aholi. Katta agar bordi ko'prik qurib berilsa, ora masofa 500 metr bo'ladi xolos. Hududda maktab bor. Bu maktabga borish uchun o'quvchilar 4500 metr qadam tashaganlar. Ochig'i yo'llar xatarli edi. Sababning biri yo'l usti bo'lsa, yana biri uzoqligi. Hatto agar ko'prik yo'q bo'lsa, shu maktab o'tish ham mashatda nechta bir 100 dan ortiq bola bor, maktabga o'tish osonlashadi. Ota-onalar bolalarni xavfsizligidan ko'ngli tinchiydi. Ana shunaqa narsalarni hisobga olib, mana Turdali hojakam necha yildan beri harakat qilyaptilar. Eslasangiz, o'sha vaqtda biz shu yerga Yozyovon tumani hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosarni ham taklif etgan edik. Hokim o'rinbosarining javobi bitta bo'lgandi. Ochiq byudjetda ishtirok etsalar, ko'p ovoz to'plasalar, muammolarning yechimi o'z harakatlarga bog'liq degandi. Siz hozir yechimini o'sha ochiq byudjetda ko'rsatyapsiz. Nega mana shu ochiq byudjet ertaroq targ'ib qilinmagan mana shu manzilni o'zida? Yo'q, haqiqatda to'g'ri. Siz aytgandek, bizda bu loyihada boshida juda kallamiz qatib qoldi-da, Abror. Ochiq muammoni biz kattaroq rahbarlarga qoldirgan edik va efir orqali ko'rsatganimiz ham rost. Muammo esa telekanalimiz nazoratida bo'ladi va biz mavzuga yana qaytamiz. Oradan naqd 2 kun o'tib, aniqroq lavhamiz efir yuzini ko'rganidan so'ng hokim o'rinbosarining fikrlari mutlaq o'zgargan edi. Aytishicha, bu yerga albatta ko'prik qurilishi kerak va yuqoridan tezkorlik bilan topshiriq kelgan. Loyiha ishlari boshlandi. Bu uchun Qo'qon yo'l ta'mir mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyat boshladi. Ochig'i qurilish ishlari juda cho'zildi. Buning sababi mana bu suv ustiga qurilgan katta ustun bo'ldi. 1 milliard 100 million evaziga bajarildi. Bu yerda ko'prik, undan tashqari 250 metr yo'l, asfalt yo'l. Shu ishlar ham bajarildi. Shuning mana asosida. 1 yil, 3 oy muddat o'tib, nihoyat Toshqovuz aholisi kutgan vaqt ham yetib keldi. Boshqa mahalladagilar yangi ko'prikni ko'rish uchun mehmonga ham kelibdilar. Ko'prigimiz chiroyliroq ko'rinsin deb maktab o'quvchilari va shu yerliklar tasma va sharlar bilan bezadilar. Yozyovon tumani hokimi ochilish marosimiga keldi. Bu yerni qurilishida jonbozlik ko'rsatganlarga sovg'a salomlar ulashdi. Ana keyin tasma kesildi. Endi bu ko'prik yillar davomida katta yoki kichiklarga xizmat ko'rsatadi. Maktab o'qituvchilari va o'quvchilari hamda qariyalarning quvonchi cheksiz. Axir uzoq yo'llari juda yaqin bo'ldi. Bizning xursandchiligimiz albatta cheksiz, chunki ikkita qishloq o'rtasida mana bu soy tufayli o'quvchilarimiz boshqa mahallalar tomonidan aylanib o'tardi. Bu ko'prik ochilgandan keyin hozirgi kunda o'quvchilarimiz yo'li ancha yaqinlashdi. Qolaversa o'quvchilarimiz soni ko'paydi. Bu boshqa mahalladan o'tadigan Murodbaxsh ko'chasi deyiladi. Shu Murodbaxsh ko'chasidan Shaboda ko'chasida joylashgan maktabimiz shu ko'chasiga o'quvchilar o'tyapti. Hozirgi kunda 50 ga yaqin o'quvchilarimiz o'tadi. Bu ota-onalarga, o'quvchilarga ham ancha yengil bo'ldi, yaqinlik bo'ldi. Davlatimiz va prezidentimiz tomonidan bunaqangi qurilishlar, ko'prik ishlarida o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Barcha o'sha ko'prikda ishtirok etganlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Avvalo prezidentimizga, qolaversa shu shetta barcha qatnashgan insonlarga o'zimizni mahallani nomidan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xudoy taolo bu ishlarda hamma mahallada chiroyli bo'lib, bardavom bo'lishini xohlaymiz. Bizdan boshqa respublikada bunaqa joylar ko'p, Xudo xolasa, ular ham buni ko'rib quvonishib, bizni ko'priklarda orzu havas qilganlar bor. Bu hammasi emas. Ko'chaning boshidan tortib ko'prik yoniga qadar asfaltlandi. Tekis yo'llar bosib ko'prik yoniga kelishingiz mumkin. Toshqovuzliklar o'z taassurotlarini sizga birma-bir so'zlab beradilar.